عن شوقنا ماذا نقول، فكلامنا عنه يطول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا مشتاقة تهفو إلى لقيا الرسول أرواحنا تهفو لقيا a muhtaram doktor bugungi suhbatimizda savbon roziyallohu anhu va uning rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbati haqida so'z yuritamiz inshaalloh doktor bizlarga sahoba roziyallohu anhuning rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatlari haqida ko'proq so'zlab bersangiz bu suhbat suyukli birodarim shayx fahid poyonsiz va sertarmoq suhbat bu haqda soatlab gapirsak ham sahobalarning rasululloh sollollohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbatlarining bir parchasi haqida gapirishimiz ham imkonsiz sallollohu alayhi vasallam saidimiz anas roziyallohu anhu aytadi payg'ambar sallallohu alayhi vasallam madinaga kelganlarida madinadagi barcha narsa yorishib ketgan edi shu bois ali roziyallohu anhu aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlarga mollarimizdan farzandlarimizdan ota onalarimizdan va chanqaganda ichiladigan sovuq suvdan ham suyukliroq edilar allohu akbar ota onam fido bo'lsin sizga sallallohu alayhi vasallam bu yaxshi ko'rish faqat sahobalarga cheklangan emas balki madinadagi barcha narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rar edi sollallohu alayhi vasallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam ustiga chiqib xutba qilgan minbar yasalgandan so'ng ishlatmay qo'ygan daraxt kundasi xuddi o'n oylik homilador tuyadek ingray boshladi allohu akbar sahobalar uning ingrashini eshitdilar daraxt kundasi rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni quchoqlamagunlaricha ingrashda davom etdi sallallohu alayhi va sallam. rasululloh sallallohu alayhi va sallam unga jannatda birga bo'lishni va'da qildilar yoki uhudni oling shunday katta tog' payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'rar edi rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqda uhud bizni yaxshi ko'radigan va biz ham uni yaxshi ko'radigan tog'dir degan edilar hatto jonsiz narsalar yaxshi ko'rdi muhammadni to'nka uning sog'inchidan engradi soldi oh ah voh sevdi uhud payg'ambarni u zot ham sevdi uni chashma yangliq bag'ridan suv otilgan tosh ham guvoh allohu akbar shuning <laughs> uchun anas roziyallohu anhu aytadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etgan kuni madinada hamma narsa qorong'ilashib ketdi u zotni dafn etib qo'llarimizga ilashgan tuproqni qoqar ekanmiz qalblarimiz o'zgarib qolganini sezdik sallolohu alayhi vasallam muhammad solloloh alayh vasallam bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi ba'zilarning aytishicha u rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xizmatkorlari savbon roziyallohu anhu bo'lgan yo rasululloh siz hem, hem, men uchun o'zimdan ham oilam va mol mulkimdan ham suyukliroqsiz men uyda ekanimda sizni eslasam sabrim chidamay sizga qarash uchun oldingizga kelaman bir kuni kelib men ham siz ham o'lishimizni sizning jannatda payg'ambarlar bilan birga oliy darajalarda bo'lishingizni eslasam jannatga kirganimda sizni ko'rmay qolishimdan qo'rqaman dedi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam unga javob bermadilar shunda jabroil alayhissalom niso surasidagi quyidagi oyatlarni keltirdi kimda kim ollohga kim va rasuliga itoat qilsa ana o'shalar olloh ularga jannatni in'om etgan payg'ambarlar siddiqlar shahidlar va solihlar bilan birga bo'ladi ular qanday yaxshi hamrohdirlar eng qimmatbaho va qalbga surur baxsh etuvchi hadislardan biri anas ibn molik roziyallohu anhu rivoyat qilgan mana bu hadisdir bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan qiyomat qachon deb so'radi rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomatga nima hozirlab qo'yding dedilar shunda haligi kishi hech narsa lekin men olloh va rasulini yaxshi ko'raman dedi rasululloh sollallohu alayhi vasallam sen suyganing bilan birga bo'lasan dedilar anas roziyallohu anhu aytadi biz hech narsadan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sen suyganing bilan birga bo'lasan degan gaplaridan xursand bo'lganchalik xursand bo'lmadik anas aytadi men ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni abu bakr va umarni yaxshi ko'raman ularning amallari chalik amal qilmasam ham ularni yaxshi ko'rganim uchun ular bilan birga bo'lishni umid qilaman biz ham rasululloh sallallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'ramiz jannatda u zotga yaqin bo'lishni orzu qilamiz faqat yaxshi ko'rish mezoni juda og'ir yaxshi ko'rish mezoni u zotga itoat qilish u zotga o'xshashga harakat qilish va ergashishdir bugungi suhbatimizda shu haqda so'z yuritamiz inshaalloh men nasroniy oilada tarbiya topdim yoshligimdan to o'n olti yoshga qadar katolik maktablarida o'qidim o'sha vaqtlarda nasroniy diniga oid filmlarni tomosha qilishni xush ko'rar edim shuningdek to'rtta injil kitoblarini mutolaa qilardim ular qismlarga bo'lingan edi ularni uyga olib borib o'qirdim ularda suratlar bor edi umuman olganda qalbimda payg'ambarlarga va xususan iso alayhissalomga o'zgacha muhabbat bor edi shayx vasim nasroniylikdan chiqqan islom da'vatchisi iso alayhissalomga bo'lgan muhabbati uni islom dini bilan tanishishga undan qoniqishga yetakladi o'rta maktabni bitirib keyingi ta'lim bosqichiga o'tganimda bu bosqich britaniyada kollej deb nomlanadi afg'onistonlik bir kishi bilan tanishib qoldim uning har kuni muttasil namoz o'qishi e'tiborimni tortdi undan sen nega doim namoz o'qiysan deb so'radim ha kuniga besh mahal namoz o'qiyman de deganida hayron qoldim qanday qilib inson bir kunda besh mahal namoz o'qishi mumkin menga juda qiyin tuyuldi chunki menga haftada bir bor cherkovga borish malol kelar edi shundan so'ng barcha dinlarni o'rgana boshladim bir yil ichida bir qancha kitoblarni o'qidim bahs munozaralarni tomosha qildim ayniqsa ahmad didod rahimaullohning kitob va munozaralari bilan tanishib chiqdim ichimda turli savollar paydo bo'ldi men iso alayhissalomni va uning hayot qissasini yaxshi ko'rar edim lekin nimadir yetishmas nimadandir qoniqmas edim iso alayhissalomni yaxshi ko'rganlar bu so'zlarni yaxshilab eshitib olsinlar agar chindan ham uni yaxshi ko'rganingizda unga itoat qilgan bo'lar edingiz zero inson mahbubiga itoat qiladi iso alayhissalom qur'on bizga ta'kidlaganidek payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqlarida bashorat qilgan edi alloh taolo sof surasida aytadi eslang iso ibn maryam aytgan edi ey bani isroil men o'zimdan oldingi tavrotni tasdiqlash va mendan keyin keladigan ahmad ismli payg'ambar bashoratini berish uchun sizlarga yuborilgan ollohning rasuliman iso alayhissalom o'zining iloh emasligini ta'kidlagan edi aolloh taolo moida surasida aytadi eslang ey muhammad olloh ey iso ibn maryam odamlarga ollohni qo'yib meni va onamni iloh qilib olinglar deb sen aytdingmi dedi u dedi ey pokparvardigor haqqim bo'lmagan narsani ayta olmaymanku bu ma'nodagi so'zlar yuhanno va barnoba injilining bir necha joylarida kelgan shuningdek ash'iyo kitobida ham kelgan rasululloh sollallohu alayhi va sallam bu kitoblarda bir gal ochiq ismlari bilan bir gal sifatlari bilan zikr qilinganlar shayx bizlarga nima bo'lganini aytib bering qariyb 6 oy o'tgach birodarlardan biri meni londondagi sheyxlardan birining huzuriga olib bordi Sheyxning uyiga bordik dunyo olamning ilk yaratilishi payg'ambarlar qissalari haqida suhbatlashdik shayx har bir payg'ambar qissasini aytib berdi masalan odam alayhissalomdan nuh alayhissalomgacha undan keyin to muhammad sollallohu alayhi vasallamgacha barcha payg'ambarlarni zikr qildi iso alayhissalomga iymon keltirish sog'lom aqida talablaridan biri ekanini payg'ambar sollallohu alayhi vasallam faqat o'zlariga iymon keltirishga buyurmay balki barcha payg'ambarlarga va shu jumladan iso alayhissalomga ham iymon keltirishga buyurganlarini aytdi bildimki agar islomga kirsam iso alayhissalomdan ajralib qolmayman balki u qalbimga yanada yaqinroq bo'ladi unga sog'lom aqida asosida iymon keltirgan bo'laman oldin unday emas edi de. iso alayhissalomni yaxshi ko'rardim lekin nimaga asosan yaxshi ko'rardim buzuq aqida asosida yaxshi ko'rardim bunday aqidani sog'lom aql qabul qilmaydi axir qanday qilib xudo <huda> uchtaning bittasi ekaniga iymon keltirish mumkin ular bilan suhbatlashganim bu uch soat hayotimdagi eng qadrli lahzalar bo'lgan edi bu suhbatdan keyin uydan chiqar ekanman go'yo dushda yuvinib poklangandek bo'ldim alloh taolo qur'onda chinakam yaxshi ko'rish yaxshi ko'rilgan kishiga ergashish bilan bo'lishini ta'kidlaydi alloh subhana va taolo oli imron surasida aytadi ayting ey muhammad agar Allohni yaxshi ko'rsanglar menga ergashinglar shunda Alloh sizlarni yaxshi ko'radi hasan Basri rahimahulloh ushbu oyat haqida bunday deydi bir qavm allohni yaxshi ko'rishlarini da'vo qildi shunda alloh taolo ularni shu oyat bilan sinadi siz rasululloh sallallohu alayhi va sallam sunnatlaridan birontasini bajardingizmi shuning o'zi Allohni yaxshi ko'rishingizga yana bir dalil bo'ladi alloh subhanahu va taologa yo'liqishdan oldin u zotni yaxshi ko'rishingizni isbotlaydigan barcha dalillarni yig'ishga harakat qiling rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlari va yo'llariga ergashmasdan turib u zotni yaxshi ko'rishni da'vo qilish yolg'on da'vodir kim sunnatga ergashishda sustkashlik qilsa u zotga bo'lgan muhabbati ham sust va chala bo'ladi demak rasululloh sollallohu alayhi vasallamga bo'lgan muhabbat u zotga ergashish bilan o'lchanar ekan rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rish faqat tilda bo'lmaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rish u zotning sunnatlarini hayotingizga tatbiq etish bilan bo'ladi inglizlarda bir gap bor kimgadir taqlid qilishing unga ko'rsatgan eng ulug' ehtiromingdir ha bu haq agar chindan ham payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yaxshi ko'rsangiz u zotga ergashing alloh subhanahu va taolo bizlarga ma'lum qildiki har qanday kishiga hatto payg'ambarlarga ham bo'lgan muhabbat haddan oshmasligi lozim alloh taolo baqara surasida aytdi odamlar orasida ollohdan o'zgalarni unga teng qiladigan va ularni ollohni yaxshi ko'rgandek yaxshi ko'radiganlar bor borliqda olloh subhanahu va taologa bo'lgan muhabbatdan kuchliroq muhabbat yo'q hatto rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham olloh uchun yaxshi ko'ramiz u zotni aslo allohning maqomiga qo'ymaymiz qolaversa rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'zlari ham bunga hech qachon rozi bo'lmaydilar bir kishi u zotga ki, olloh xohlasa va siz xohlasangiz deganida de, meni ollohga teng qilasanmi unday dema balki olloh xohlasa so'ng siz xohlasangiz de dedilar yana u meni nasroniylar ibn mariyamni na haddan oshirib maqtaganidek maqtamanglar balki ollohning bandasi va rasuli denglar dedilar sallallohu alayhi sallam. muhtaram shayx qachon shahodat kalimasini aytgansiz shahodat kalimasini taqriban 1 yil davomida dinlarni o'rganib chiqqanimdan keyin islom dini haq ekaniga qanoat hosil qildim so'ng o'rtog'imga qo'ng'iroq qildim va men islomga kirmoqchiman dedim o'rtog'im islomni qabul qilishim lahzalari men uchun unutilmas voqea bo'lishini xohlab meni londondagi markaziy masjidga olib bordi masjidga bordik imomning alohida xonasi bor edi uning xonasiga kirdim shahodat keltirdim o'sha davrni xotirlasam xuddi o'zimni ko'rib turgandek his etaman chindan o'zimni ko'rib turganday bo'laman ochig'i bu holatni tasvirlash qiyin men imomning oldida o'tirgan o'zimni ko'rib turgandayman u menga shahodatni aytib turibdi va men uning ortidan kalima keltiryapman shunday qilib islomga kirdim albatta o'sha lahzalar hayotimdagi eng ulug' kun va ulug' ne'mat bo'lgan edi allohga hamdlar bo'lsin يا رسول الله يا حبيب الله يا شفيعنا يا محمد صلى الله عليك وسلم غرست الحب في الدنيا فحن الجذع بين يديك وسبحت الحصى شوقا وإيمانا على كفيك غرست الحب في الدنيا فحن الجذع بين يديك وسبحت الحصى شوقا وإيمانا على كفيك كلينا <applause> <applause> barchamiz uchun o'rnak bo'lgan zot muhammad sollallohu alayhi vasallam bilan ko'proq va yaqindan tanishamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning xilqatlariga oid sifatlardan uchtasini aytib bering go'zal edilar mening bilganim shu uzun ham qisqa ham emas o'rta bo'yli edilar payg'ambarimiz nurli edilar sochlari uzun edi kuchli va jasur edilar o'rta bo'yli o'rta yuzli edilar bilishimcha juda chiroyli bo'lganlar lekin shakllari qandayligini bilmayman uzun bo'yli edilar keng peshonali yuzlari tiniq mana bu yerlarida nubuvat belgisi bo'lgan peshonalari qizil edi sallallohu alayhivaalam uzun bo'yli ko'rinishlari chiroyli yuzlari oppoq payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qorloq rangli ya'ni qizil aralash oq rangli edilar juda oppoq ham qora ham emasdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallamning yuzlari o'ta yumaloq ham cho'zinchoq ham emas balki ikkisining o'rtasida edi yuzlari quyosh va oy kabi porloq va nurli edi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning peshonalari keng silliq va yumshoq bo'lib tunda qaraganlarga yaltirab ko'rinardi payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning soqollari keng va qalin edi u zotning orqalarida turgan kishi soqollarining yonlarini ko'rib turar edi soqollari qora edi sochlari tim qora edi Sallallohu alayhi va sallam. rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ko'zlari shaxlo qorachiqlari qop qora edi kipriklari uzun qoshlari esa kamon bir biriga yaqin ammo tutashmagan edi <Sessizlik> rasululloh sollollohu alayhi vasallamning og'izlari keng tishlari oppoq oldi tishlarining oralari ochiq edi <Sessizlik> gapirsalar oldi tishlari orasidan nur chiqayotgandek ko'rinar edi sallollohu alayhi vasallam <Sessizlik> rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xos bir daraxt tanasi bor bo'lib xutba qilsalar unga suyanib turar edilar so'ng u zot yangi minbarlarini ishlata boshladilar daraxt tanasini ishlatmay qo'yganlaridan so'ng u ingrab yig'lay boshladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sahobalari u zotni bir kun ko'rmasalar sog'inib qolar edilar hatto ular namoz tugagandan keyin yana u zotning ovozini eshitish va yuzlariga qarash uchun navbatdagi namozni kutib o'tirishar edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam ve vafot etib oxiratga rehlat qilganlarida u zotdan ajralish sahobalar uchun naqadar og'riqli va og'ir bo'lgan edi bizlarga u zot bilan dunyoda ko'rishish nasib etmadi ammo oxiratda u zotni ko'rish bilan bahramand bo'lishni orzu va umid qilamiz agar siz ham buni xohlasangiz u zot siz uchun o'rnak bo'lsin يسكنه دوما قلبه، من كان يزعم حبه، يسكنه دوما قلبه، ويسير خلف ركابه لينال يوما قربه ويا مشتاقه تهفو الى لقيا الرسول